Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana sotuvda tayyor pritseplarimiz bor edi. Keldilar, mana bitta pritsepimizni sotdik, xudo xohlasa topshiryapmiz. Mana yo'l nimasida taglar 76 lik буровой truba 9 million 300 ga berdik. Mana baquvvat, birlar ham baquvvat, hamma joylari baquvvat. Katta boltdan qo'yganmiz. Yangi ступица lar qo'yganmiz, yangi balonlar bilan jihozlangan. Baquvvat dokumentlar bilan qilib berdik. 1 tonna 600 lik kalon замок lar bilan qilib berdik. O'zlarida фаркоп lari bor ekan, 500 ming so'm minus qildik фаркоп laridan. Mana mashinalar nomerlari. Kimga shunday sifatli pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanlovda adashmanglar, xudo xohlasa. Baquvvat kelaverasizlar.